assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar boks xizmatlari serbiyada bo'lib o'tayotgan boks bo'yicha jahon chempionatining yangiliklarini ulashda davom etamiz bugun yana bir bokschimiz ringga ko'tarildi byuz oltmish toifasida abdumalik Halaki birinchi jangini o'tkazdi videomizga maksimal darajada like bosing Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lish tugmasini bosib qo'ying Videomiz boshqa boks muxlislariga ham yetib borish uchun o'z hissangizni qo'shing va boks bokschilarimizni qo'llab quvvatlagan yani, holda videomizni boshladik yana bir bokschimiz abdumalik halakov minus oltmish kilogramm vazn toifasida ilk jangini o'tkazdi. o'tkazdin raqibi Makedoniyalik yasin ilyama bu jangda abdumalik halakov ishonchli g'alabaga erishdi do'stlar g'alaba muborak o' o'zbekiston olg'a abdumalik Tatib o'tamiz bugungi ham hamyurtlarimiz uchida 3-chi jang va 3-chi g'alaba eslatib o'tamiz do'stlar yana bugun shahram g'iyosida biinga ko'tariladi jang osiyo el klassikosi deb atalmoqda shahram g'iyosovning jangi toshkent vaqti bilan yigirma uchu nol nolda boshlanadi uzreport telekanali orqali efirga uzatiladi a shahram biz sizni g'alabalar kutib qolamiz do'stlar bokschilarimizni qo'llab quvvatlagan holda videolarimizga yakun yasaymiz alloh madodkor bo'lsin videomizga maksimal darajada layk bosing kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying bizda faqatgina tezkor xabarlar bo'ladi hozircha bizda shular e'tiboringiz uchun rahmat kanalimizni kuzatishda davom eting layk bosganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz